Assalomu alaykum. Agar siz o'z hayotingizni o'zgartirishga qodir bo'lmasangiz, unda sizga hech kim yordam bera olmaydi. Siz uchun yagona imkoniyat bu vaqt. Ya'ni undan foydalaning. Hozirdan boshlang. Biz ham mana shu 20 daqiqalik qisqa vaqt ichida turli to'siqlarni yengib, g'oliblik shohsupasiga ko'tarilgan harbiy sportchilarimiz, armiya sportidagi so'nggi yangiliklar haqida hikoya qilamiz. Demak, armiya sporti ko'rsatuvi yana efirda. Bizdan uzoqlashmang. E'tirof etish kerakki, harbiy xizmatchilarning kun tartibini sport va jismoniy tayyorgarliksiz tasavvur etish qiyin. Armiya sportchilarimiz bugun xalqaro maydonda ham o'zlarini nimalarga qodir ekanliklarini amalda ko'rsatib, yildan-yilga yangidan-yangi natijalarni qo'lga kiritishmoqda. Bu yurtimizda harbiy sportchilarning yangi avlodi kamol topayotganligidan dalolatdir. İlk lavhamızda Mudofa vazirligi harbiy sportchilarining so'nggi yillarda erishgan yutuqlari haqida so'z yuritiladi. Yangi O'zbekistonning yangi nafasi, yangi islohotlari sport sohasida ham bo'y ko'rsatmoqda. Xususan, so'nggi yillarda Mudofa vazirligi sportchilari erishayotgan yutuqlar tahsinga loyiq. E'tirof etish kerakki, harbiy sohani sportsiz, jismoniy tayyorgarliksiz tasavvur etib bo'lmaydi. Shu bois, vazirlik qo'shinlarida milliy kurash, harbiylashtirilgan kurash, armiya biatloni, tosh ko'tarish, o'q otish, qo'l jangi, ofitserlar uch kurashi, harbiy ko'p kurash va suzish, futbol, regbi, aralash jang san'atlari sport turi, taekvondo, dzyudo, basketbol, og'ir atletika, velosport kabi musobaqalar yo'lga qo'yilgan. Bu albatta yurt himoyachilarining har tomonlama toblanishda jismoniy chiniqishlarini doimiy oshirib borishda muhim ahamiyat kasb etdi. E'tiborli jihati 2022 yilni ham harbiy sportchilarimiz muvaffaqiyatli boshlab, bir necha nufuzli musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritdi. Joriy yilning 4-14 mart kunlari Eronning Kish shahrida taekvondo sport turi bo'yicha klublar o'rtasida Osiyo chempionati, Fajr Open va Osiyo taekvondo federatsiyasi prezidenti kubogi musobaqalari bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqalarda mamlakatimiz milliy terma jamoasi tarkibida ishtirok etgan Mudofa vazirligi oliy sport natijalarini rivojlantirish sport markazi sportchilari, qurolli kuchlar xizmatchilari Ulug'bek Rashidov, Niyaz Polatov, Svetlana Asipova, Jasur Jaysunov, Otabek Turginbekov va Nikita Rafalovich g'olib va sovrindorlar qatoridan o'rin egalladi. Bo'lib o'tgan musobaqalarda mamlakat terma jamoasi 7 oltin, 6 kumush va 11 bronza jami 24 medal qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Shuningdek, umumiy jamg'arilgan medallarning 10-tasi Mudofa vazirligi sportchilariga tegishlidir. Taniqli sportchilardan biri aytgan ekan: "Men shamol yo'nalishini o'zgartira olmayman, lekin yelkanlarni aylantira olaman. Shu sabab kerakli vaqtda, kerakli joyda hozir bo'la olaman." Ana shunday maqsadlar bilan qahramonimiz Dilnoza ko'plab xalqaro musobaqalarda g'oliblikni qo'lga kiritdi. Dilnoza Rahmatova, Mudofa vazirligi oliy sport natijalarini rivojlantirish markazi sportchisi, kichik serjant, xalqaro toifadagi sport ustasi, kanoyada eshkak eshish bo'yicha bir necha bor xalqaro musobaqalar g'olibi. Matonat, chidam, sabr va iroda, qat'iyat, o'ziga bo'lgan ishonch. Ana shu xislatlar egasi Dilnoza Rahmatova o'z mahorati, iste'dodi, bilim va tajribasini to'laqonli namoyon etib, muqaddas vatan manfaatini har narsadan ustun qo'ygan qahramonimiz o'z ustida tinmay izlanishda. Maqsad bitta bo'lib qolsa, bu sizni har kuni uyg'onishingizga kamlik qiladi. Maqsadlar bo'lish kerak. Faqat siz o'zingiz rivojlanish uchun emas, siz komil inson bo'lib sizdan keyingi avlodga siz nimadir yetkazib berib va aynan shu mustahkam poydevorni yanada mustahkamlash uchun behisob shukr qilaman shu O'zbekiston farzandi bo'lganimga, elim tinchligiga va aynan harbiy xizmatchi bo'lganimga. Har bir qiz o'sha oilaviy sharoit bilan qandaydir nimadir sabab bo'lib ketadi desa, yo'q, biz yurishdan to'xtamaymiz. Chunki biz yangi O'zbekistonning yangi yoshlarimiz va aynan bizni har tomondan qo'llab-quvvatlashadi. Mag'lubiyatdan qo'rqqan odam tavakkal qila olmaydi. Qilayotgan ishim dastlab omadsiz chiqdimi, yana urinib ko'raman. Hech qachon tushkunlikka tushib, qo'l siltab ketmayman, deydi Dilnoza. 2013 yili Kanadada bo'lib o'tgan jahon chempionatida birinchi marta chiqqan O'zbekistondan bitta men borganman. O'shanda yiqilib tushganman. 3-chi o'rinda ketaman. Balkim finishga qaroq yana birga chiqardim. Yiqilib tushganman. Na 3-chi o'rin bor, na medal, hech narsa yo'q. Ana o'shandagi yiqilishim hozirgi mana shu yerda turishimga, shu Dilnoza Rahmatova bo'lishimga, yutuqlarimga juda katta sababchi. Albatta bir kun kelib men jajji qizchang dunyoni shunchalar lol qoldiraman, vatan deb aytilgan har bitta so'zga sen ila shon shuhrat olib kelaman.
Şu yılın 24-27 Mart günleri Tayland'ın Pattaya şehrinde kayıkta eşkek eşiş sportu boyunca Osiyo Çempionatı bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqalarda mamlakat milli terma jamoasi tarkibida ishtirok etgan Mudofa vazirligi sport markazi sportchilari kichik serjant Dilnoza Rahmatova, Nilufar Zakirova, Gerasim Kachnev, Qurolli kuchlar xizmatchilari Gulbahor Faziyeva, Artur Guliyev, Shahriyor Mahkamov hamda sport faoli Yulia Barzova g'olib va sovrindorlar qatoridan o'rin egallashdi. Bugungi kunda yurtimizda o'z iste'dodi va mahorati bilan jahon arenalarida ulkan muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritayotgan ko'plab yosh sportchilar yetishib chiqayotgani sportni, xususan yoshlar sportini rivojlantirishga qaratilayotgan alohida e'tibor samarasidir. Alexey Fomovskiy, Mudofa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish markazi sportchisi, Qurolli kuchlar xizmatchisi, Tojikistonning Dushanbe shahrida yoshlar o'rtasida velosport bo'yicha o'tkazilgan Osiyo chempionatining kumush medal sohibi. Tojikistonning Dushanbe shahrida 2022 yil 1-aprel kunlari 23 yoshgacha bo'lgan velosportchilar orasida Osiyo chempionati musobaqasi bo'lib o'tdi. Musobaqada mamlakatimiz terma jamoa tarkibida ishtirok etgan Mudofa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish sportchisi, Qurolli kuchlar xizmatchisi Alexey Fomovskiy belgilangan 24 kilometr masofani 30 daqiqaga 3 soniyada bosib o'tib, Osiyo chempionatining kumush medaliga sazovor bo'ldi. Bu yil boshidan men uchun omadli keldi. Dushanbe shahrida bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida qatnashib, faxrli o'rinni egalladim. Musobaqada kuchli jamoalar ishtirok etishdi. Shunga qaramay, jon jahdim bilan harakat qildim. Chunki menga ishonib turgan xalqim, yurtboshim, yaqinlarim bor edi. Shuni alohida ta'kidlashim kerakki, ushbu nufuzli musobaqa men uchun katta tajriba maydoni bo'ldi. Kelajakda xalqaro musobaqalarda yurtimiz bayrog'ini yuqoriga ko'tarishga so'z beraman. Ketma-ket turnirlarda sovrindor bo'layotgan yosh Alexey Fomovskiy yurtimiz sportidagi faoliyatini osmonda jilva berayotgan va ko'pchilikning e'tiborini tortayotgan yulduzga o'xshatish mumkin. Diyora Keldiyorova, Mudofa vazirligi Oliy sport natijalarini rivojlantirish markazi sportchisi, oddiy askar, Turkiyaning Antalya shahrida dzyudo sporti bo'yicha katta dubulg'a turniri g'olibi, kumush medal sohibasi. Harbiy sportchi Diyora Keldiyorova ham joriy yil 1-aprel kuni Turkiyaning Antalya shahrida dzyudo sporti bo'yicha katta dubulg'a turnirida terma jamoa tarkibida 52 kg vazn toifasida ishtirok etib, kumush medalni qo'lga kiritdi. Bu musobaqa juda ham kuchlilar bilan o'tdi, chunki 8 tallik bahsimda Tokio Olimpiadasi bronza sovrindori bo'lgan Buyuk Britaniyalik raqibim bilan kurashdim va uni ipon bahosi bilan mag'lubiyatga uchratdim va final yo'llanmasi uchun esa 2-chi bronza medal sazovor bo'lgan italiyalik raqibimdan ipon bahosi bilan yutdim va finalga chiqishga muvaffaq bo'ldim. Albatta, qahramonimizning bellashuv uslublaridagi shijoat, harakatlaridagi epchillik va chaqqonlik g'alabaga bo'lgan ishtiyoq va g'oliblik sari undadi. Mudofa vazirligi sportchisi oddiy askar Zaynab Dayibekova 7 yildan buyon qilichbozlik bilan shug'ullanadi. Zaynab Dayibekova, Mudofa vazirligi Shimoli G'arbiy harbiy okrug sport vzvodi sportchisi, oddiy askar. Birlashgan Arab Amirligi Dubay shahrida qilichbozlik bo'yicha yoshlar o'rtasida jahon chempionati g'olibi, bronza medal sohibasi. Shu yili 2-aprel kuni Birlashgan Arab Amirligining Dubay shahrida qilichbozlik bo'yicha yoshlar o'rtasida jahon chempionati bo'lib o'tdi. Mazkur chempionatda terma jamoa tarkibida ishtirok etgan oddiy askar Zaynab Dayibekova sabla yo'nalishida murosasiz kurash olib bordi va musobaqaning bronza medaliga sazovor bo'ldi. 100 ga yaqin qiz sportchilar qatnashdi va unda meni raqiblarim juda kuchli edi. Italiyalik, polshalik, vengriyalik, amerikalik sportchilar bilan bahs olib bordim. Chorak finalda polshalik qiz bilan tushganimda hisobda orqada ketayotgandim 8-4 va uni ham 15-13 hisobida yutishga muvaffaq bo'ldim. Qilichbozlik sport turi qoida asosida tig'li sport qurollari, rapira, qilich, shamshir kabi vositalarda yakkama-yakka o'tkaziladigan musobaqa hisoblanadi. Shu bois musobaqa jarayonlarida raqibga nisbatan vaziyatni tez anglab, harakat qilsanggina g'olib bo'lishing mumkin, deydi qahramonimiz. Qilichbozlikda juda ham har taraflama sportchi rivojlangan bo'lishi kerak. Chunki shu yo'lakka turganda sportchi 1-2 sekund ichida hamma narsani o'ylab, o'ylagan narsasini tanasi bilan bajarib berish kerak bo'ladi.
finalga chiqish jarayonida amerikalik sportchiga yutqizib qo'ydim. Unda menga tajriba yetishmadi va keyingi jahon chempionatlarida, olimpiadalarda oltin medal olishga harakat qilaman. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston armiya sportchilari qisqa fursatlarda xalqaro maydonda o'zining nelarga qodir ekanini amalda ko'rsata olishmoqda. Yildan yilga o'sib borayotgan yangi natijalar, bularning barchasi yurtimizda yangi avlod kamol topayotganligidan dalolatdir. Hozirda o'z yigitlik burchini o'tayotgan vatan himoyachilarining nafaqat jangovar shayligini mustahkamlashi, balki katta sport bilan muntazam shug'ullanishi uchun ham yetarli darajada zamonaviy shart-sharoitlar yaratilgan. Albatta, natijalar qo'shinlar miqyosida tashkil etiladigan sport turi bo'yicha chempionatlarda aniq bo'ladi. Muddatli harbiy xizmatchilar o'rtasida murosasiz kechgan armiya qo'l jangi musobaqasi navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Toshkent viloyati Zangiota tumanida joylashgan harbiy qism armiya qo'l jangi bo'yicha Mudofaa vazirligi qo'shinlari o'rtasidagi chempionatga mezbonlik qildi. Muddatli harbiy xizmatchilar va sport vzvodlari armiya qo'l jangi ustalari 2 kun davomida 9 ta vazn toifasida g'oliblik uchun murosasiz bahslarda qatnashdilar. Musobaqaning dastlabki kun bellashuvlari natijalariga ko'ra Toshkent, Markaziy, Sharqiy hamda Shimoli G'arbiy harbiy okruglari sportchilari boshqalardan ko'ra ko'proq yarim final va final yo'llanmasini qo'lga kiritishdi. Reglament saralash musobaqalari, saralash janglari 4 daqiqadan va final janglari 5 daqiqadan beriladi. Final bahslari kutilganidek juda murosasiz kurashlarga boy bo'ldi. Ushbu musobaqani qo'l jangi federatsiyasi hakamlar hay'ati adolona boshqarib borishdi. O'tkazilgan janglarning aksariyatida hakamlar g'olib nomini aniqlash uchun tez-tez video takrorlarga murojaat qilishlariga to'g'ri keldi. Bu musobaqamizda hakamlar qo'l jangi federatsiyasidan taklif qilindi va bular adolona hakamlik qilib borishdi. Har birta o'sha baholash tizimlarini o'ziga mos ravishda, ya'ni o'sha xalqaro armiya qo'l jangi federatsiyasi qonun qoidalari bo'yicha baholab borishdi. Ta'kidlash lozimki, bugungi musobaqada yaqindagina vatanga qasamyod qilgan muddatli harbiy xizmatchilar g'oliblik uchun kurash olib borishdi. İlk marotaba ishtirok etyapsiz. Xuddi shunday, uzun boksyorman. Qo'l jangida ilk bor o'g'li. Birinchi musobaqam chempion bo'ldim 75 kg toifada. To'rtinchi finalgacha 4 ta bo'y o'tkazib keldik, finalni ham urishdik. 55 kg vazn toifasida ishladim va birinchi o'rinni egalladim. O'zbekiston aslon o'g'loni hech nimadan qo'rqmaslik kerak. Jasur mard, o'ziga ishongan, g'ayratli don jangga shay. O'zini mustaqil fikrga ega bo'lish kerak. Vatanni bir tomchi qon qolguncha ham saqlashga himoya qilish kerak. Siz shunga tayyor? Xuddi shunday jonimni ham beraman. Umum jamoa hisobida 3ta oltin, 2tadan kumush va bronza medallarini qo'lga kiritgan Shimoli G'arbiy harbiy okrugi sport vzvodi, Sharqiy harbiy okrugini 2ta oltin, 4ta kumush, 1ta bronza hamda Toshkent harbiy okrugini 2ta oltin, 2ta kumush bilan ortda qoldirdi. Albatta, hozir 5ta sport zavod va qurolli kuchlar akademiyasidan qatnashgan sportchilarimiz o'zini mahoratlarini ochib berishdi va bulardan birinchi o'rinni olgan asosiy sportchilarimiz o'quv yig'in mashg'ulotlariga taklif qilinadi va bu bo'lib o'tadigan xalqaro turnirlarga tayyorgarlik jarayonlariga ishtirok etishadi. Unda faxrli 2-chi o'rinni oldik. 65 kg urishdim. Finalda nukusli raqibimga boy berib qo'ydim. Ancha kuchli ekan. Bu janglarda mag'lub bo'ldim finalda. Keyingi janglarda xudo xohlasa g'alaba qozonaman. Musobaqa yakuniga ko'ra g'olib va sovrindorlar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Harbiy bo'linmalarning o'tkazilayotgan turli ommaviy sport musobaqalari, sog'lom turmush tarzini targ'ib qiluvchi hamda harbiy vatanparvarlik ruhidagi tadbirlar haqida Armiya sporti yangiliklari sahifasi orqali bilib olasiz.
Erta tongdan poytaxtimizning Olmazor tumanida joylashgan G'alaba bog'i yodgorlik majmuasida kuch tuzilmalarining harbiy xizmatchilari va xodimlari, qurolli kuchlar faxriylari, kursantlar jam bo'ldi. Bog' hududidan start olgan men g'olib shiori ostidagi sport marafonida ishtirokchilar Qoraqamish 4 tor va Qoraqamish 2 tor, kichik halqa yo'li, Sog'bon, Oltinsoy, Dilsaroy ko'chasi orqali oxirida yana G'alaba bog'idagi finishga yetib kelishdi. Ezgu maqsadlarni o'zida mujassam etgan marafonda vatan posbonlari belgilangan masofalarni qalbida bir olam quvonch va ishtiyoq bilan bosib o'tdi. Bu esa poytaxtimiz ko'chalari bo'ylab bayramona kayfiyatni olib kirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Marafon so'ngida g'olib va sovrindorlar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Unga ko'ra umumjamoa hisobidan 3-chi o'ringa Prezident Davlat xavfsizlik xizmati jamoasi munosib deb topildi. 2-chi o'rin esa Davlat xavfsizlik xizmati vakillariga taqdim etildi. Sport marafonining mutlaq g'olibi sifatida Mudofaa vazirligi jamoalari e'tirof etildi. Bu musobaqa bizga hech qanday qiyinchilik tug'dirgani yo'q, chunki bizda kundalik jismoniy tayyorgarlik mashg'ulotlarimizda ushbu marafon singari musobaqalar tashkillashtiradi va biz ushbu marafonda o'zimizning natijalarimizni sinovdan o'tkazdik. Kelgusida ham ushbu marafon singari musobaqalarda ishtirok etib faxrli o'rinlarni qo'lga kiritamiz, chunki bizda jismoniy hamda jangovar tayyorgarlikning asosiy negizi bo'lgan sport turiga ulkan imkoniyatlar yaratilgan va bundan samarali foydalanamiz. Qurolli kuchlar akademiyasida Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani mahalla yoshlari o'rtasida akademiya boshlig'i kubogi uchun sport musobaqalari o'tkazildi. Musobaqa 3 bosqichdan iborat bo'lib, unda mahalla yoshlari qizg'in murosasiz kurash olib bordilar. Akademiyaga Chilonzor va Mirzo Ulug'bek tumanlari mahallalar biriktirilgan. Ushbu mahallalar o'rtasida hozirgi kunda haftaning juma kunlari harbiy vatanparvar tadbir o'tkazib kelinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlar Akademiyasi tashabbusi bilan tuman hokimligi, O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi, Toshkent shahar kengashi hamkorligida sport musobaqasi o'tkazildi. Bu kabi musobaqalar avvalambor yoshlarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishga xizmat qiladi. Shu bilan birga iqtidorli, kelajakda mamlakatimiz rivoji uchun sport yo'nalishida xizmat qiladigan yoshlardan saralab olishdan iborat edi. Musobaqa so'ngida g'olib va sovrindorlarga akademiya boshlig'i kubogi va esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Hech qachon yiqilmagan kuchli emas, balki yiqilgach yana qayta tura olgan kishigina kuchlidir. Milliy armiyamizda sport haftaligi mana shunday qiziqarli jarayonlarga boy bo'ldi. Unutmang, inson hech qachon chempion bo'lib tug'ilmaydi. Chempionlikka faqat o'z harakati bilan erishadi. O'z ustingizda ishlashni esa hozirdan boshlang. Biz esa siz bilan xayrlashamiz. Omon bo'ling.